Hayyo, barchangizga salom, men Kuro Minecraft yangi videomga xush kelibsizlar. Mana biz Ozodbek, Java va Kuro qorda survival qilmoqchimiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasam biz survivalda boshladik. Mana daraxt chopaylik. Muzlik joylar ko'p buni. Qani hozir daraxt chopaylik, instrumentlar. Yasab olamiz. Voy, daraxt chopaylik, uy qurish kerak bu yerda. Kechgacha qolib ketsak, qor yog'adi. Qorda qolib ketamiz. Uyda unaqa to'rt burchak qilmaymiz. Shunaqa uyda to'rt burchak qilish bo'lmaydi. Boshqacha. Короче, bu yerda kesaylik. Ya so'raymi qiz? Kim yasadi? Yasadingmi? Menmi? Men yasadim. Yo'q, Ozodbek sen yasab yurma. Mana qo'ydim bo'ldi. Pech yashash kerak. Men bitta narsani tashlab ketdim, men konga tushib ketaman hozir. Kon nima qiladi? Konda nima bor darrov? Daraxt chopsin. Kuchayish kerak-ku. Bo'lmaydi. Halitdan konda nima bor-da? Boshqa bir daraxt chopib olish kerak. Verstak qani? Qo'rqma versak. Ozodbek? Instrumentlar so'raylik. Menga nasab bering. Mana. Qani bitta sandiq emas olish kerak. Ozodbek sen o'zingning instrumentlaring, mana sen o'zing himoya qilishing uchun qilich, boltam. Java qayerga ketdi? Orqangda. Java qani? Orqangda. Java. Bittaman men. Bo'ldi, daraxt chopay. Hozir shunday qilamiz. Bo'ldi, mana hozir biz nima qilsak ekan? Daraxt chopdim. Mana shu yer tekisroq joy bormikan? Qorda mana shu yer, mana shu yerdan hozir tosh oshdi. Tosh bormi? Tosh kimda tosh bor? Menda yo'q, konga hech kim tushmadi. Qani kon bu yerda? Kon bormi o'zi? Bor. Qani? Tog' tagida. Chuqur ekan lekin. Tog' tagida? Ha, mana ko'rdim. Tushsang. Bo'pti, mayli bu yerda olmayman. Qoch. Ozodbek qoch. Tushib ketib yana. Men bu yerda daraxtda yursak bo'ladi. Mana shu yerdan hozirgina olamiz. Shudan qursak bo'lmaydimi? Bir stak olib chiqaman men hozir. Pastini qurib olish kerak-ku. Uy pastki qismini. Shungacha kamerani o'chirib turaman, bo'lmasa ko'p vaqt ketadi. Mana hozir 27 ta bo'ldi. Do'stlar, hozir bo'ldi, daraxt chopgan bo'lsadan endi tosh ham olaylik. Pastni Menda daraxt bor. Qanshilar? Men shaxtadan pastga tushib ketdim. Hozir shaxtani shu yerni ochib qo'yaman. Chiqadigan joyini ochib qo'yish kerak. Chiqadigan joyini. Mana shu yoqda qazib qo'ydim. Voy biga. Mana bo'ldi. Xullas, ana shunday qilib mana bu daraxtlarga ko'ringlar. Короче, mana tekisroq joyim qani, meni boya topgan. Ha, mana. Shu yerdan hozir. Bu yer juda sovuq bo'ladi, shunga bir qulayroq qilib, obbo bitta ham yetmay qoladi mana. Har safar shunaqa bo'ladi. Qani o'sha yoqda. A, fakel degan narsa yasamadinglarmi? Yo'q. Uf. Bu yer sovuq bo'ladi, buni bir kichikroq uychami nima qilib olish kerak. Qanisilar? Yuribmiz shu yerda. Ko'rmasdilar-ku. Men o'zimni ko'rmayapman bu qorong'uda. Sen qayerda ko'raman? Men daraxt chopyapman, daraxt. Hozir shunday qilib bo'ldi, sindi. Persangmi? Bo'ldim, sindi. Есть yo'q. Versaklar hozir kerak bo'ladi bizga hozir u. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Ikkita, uchta, to'rtta. Obbo. Bolalar kech tushdi. Tushaversa nima, qo'rqasanmi? Ha, kim daraxt chopdi? Men sandiqqa solib qo'yibman. Olib kelish kerak hozir shuni. Menda taxta bor. O'stirapman aka. Qor yog'yaptimi? Qor emas ekan. Hozir kechqurun bo'lganda yog'adi u qor. Uxlashmoqchi bo'lgan paytda. Ozodbek bordi. Uyda kuryapti. Ha, oyna joy ochmaysanmi? Ha, u yerdan qo'yma, kallangga qo'ygan. Ahmoq qo'y, shu palakatsan, yo'qol bu yerdan. Keyingi survalda qo'shmayman sen, yo'qol. Qo'yma dedim, qo'yma dedim. Nimaga? Yo'qol. Oyna joyi ko'p bu. Hop. Hop hop desang. Ustiga qoli. Yopma kerak buni ustini. Qani u endi? Mana kech bo'ldi. Ustuna nima qilib yopsak, yarim blokni yo'q. O'zi qochib tur. Ustiga tosh qo'yish kerak buni, shunda baquvvat bo'lib turadi. Ozgina joyini yopaylik, biz kechqurun o'tirmagan o'tiradigan joyni. Kimda tosh bor? Menda yo'q, menda. Ozgina berib tur. Karavot tashlash kerak. Qochib tur, karavotga qo'yib, ertalab topamiz karavotni. Menga bitta daraxt kerak. Boyaga tashlab. Menda cho'p bor. Kimga cho'p kerak? Cho'p nima qilaman? Daraxtmi? Yog'och. Mana. Bo'ldi, mana uy tayyor. Mana keyin bitta versak yasab. O, как раз. Kim yasadi versak? Qani? Men. Versak o'zi cho'chqa go'shtini olmaslik kerak, cho'chqa go'shti bu yomon. Qor yog'madi-ku, qor yog'ganini ko'rsatmoqchi edim, do'stlar. Ya. Ertalab bo'lishini kutish kerak endi. Oynamiz ham yo'q. Oynani loydan yopib tashlaymiz shu. Ana yerda lava bor ekan. Ha? Mana bitta. Qum yo'qmi? Qum nima qiladi? Oy, oy, biza toyami? Qayerga yasash kerak? Qayerga nima qilasan? Voy, lava bor ekan, bir cho'milib chiqaymi? Iya, fikrimdan qaytdim. Qaynoq ekan shu. Mana bu yerdan bitta shaxta bor ekan, kelmagansizlar. Temir bordir. Uyini yo'qot ko'rdik. Ya, oxir bosh oxiri yo'q. Bolalar ketishadi, tupiga keldi. Kech tushib bo'ldi-yu. Bo'ldi, uxlaymiz, a, yuringlar. Aytib turaylik, uxlaymiz. Yotamiz. Kelinglar bu yoqqa. Bo'yatma. Men yotaman shu yerda. Sandiqlarni olib kelinglar, inventarda narsalar og'irlik qilyapti. Sandiqni olib kel bu yoqqa. Kir, eshik yasash kerak, versakni qo'y. Pechka. Qo'y shu yerga, yonboshiga. Pechka qo'y. Pechka qo'y. Pechka men qayerdan bilaman? Toshing bormi, temirmi, nima? Yo'llarni qo'yaman. Yog'och ne yo'qmi? Men ne? Ana unaqa temirmi, nima? Men sandiq bilan pechkani versakni qo'lda uxlayman. Ustida uxlayman. Ertalab bo'pti. Yo, nimani buzyapsizlar? Qachon turdinglar? Hozir. Hozir. Instrumentlar olaylik. Mana ertalab bugun mana nima qilamiz? Hech nima. Toshgacha kuchayamiz. Oyna, tosh qayerda olmoqchisan degan savol beryapman. Biz kilka qarang. Sen kilkang nima qiladi? Sen kilkang singandi-ku. Boltam sindi. Ha, men sen kilkang men olib ketibman. Men kilkam qani shunda? Men ne? Kilkani ko'parib bitdi. Endi nimaga urding? Qochib tur, hozir kechirasan. Sen kallangga qo'y yog'i. Men kilkasi ketdim men. Men ham ketdim. Bor ketsang ket. Buncha tushdim. Ya bu yoq juda ko'p qorong'i. Suv bor ekan. Bir chelak lava olib kelib qo'yib yuboringlar shaxtaga. Lava yo'q-da. Oyog'im ozgina qoldi, suvga tushib ketmoqchi edim. Men bitta cho'milib ham chiqdim. Kasal bo'lasan, ahmoq. Onam daraxt ekan. Qum yo'q-ku, qum. Qum, qani qum? Mana bu yerda daraxtlarni yotirib ketishibdi ahmoqlar. Mana bu yerda qum yo'q ekan. Qor yo'q ekan. Mana bu yerda qorlar quribdi. Mana bu yerda qor yo'q. Shu yerdan qum qarash kerak. Oh. Fakel, ko'mir topish kerak. Ya ko'ting qurtqichyapti Muzatbek. Eshikni shaqillataverasan. Ko'mir topish kerak. Men topganman ko'mir. Bo'ldi, topgan bo'lsang topaver. Lekin hali olmadim. Qanchadan yasab bo'lardi fakelni? Cho'pga shekilli. Yo'q, qanchadan? Bitta? Bittadan yasab bo'ladimi? Bo'pti, mayli, bitta bo'lsa. Men ozgina tosham olay. Nima sindiryapsizlar? Muzmi? Ha. Fakel. Fakel tam meni 8 ta yasab oldim. Qani? Ho, fakelim yo'qolib qoldi. Bak bo'lib qoldi. Fakel, qani fakel? Bak bo'lib qoldi fakel. Ketdim. Buyum qani meni? Ha, bu yoqda. Fakel bak bo'lib qoldi. Fakel bak bo'lib qoldi. Java qani? Bu yerdaman, kondaman. Qaysi konda? Lava tarafdagi. Men ko'mir topdim, короче. Mana hozir shu yerga kim sindirdingiz? Ozodbek. Hozir bittasi tushib ketsa. Tushirib yuboray. Yordam! Qorda yugurish gapirmay tur Ozodbek, o'zing tushib ketasan bu yerda. O'zing chakandek. 100ta tosh oldim. 100ta? Ha. Nima deyapti? Nima deyapti bu? 100ta tosh oldim deb. Sizga boraman hozir men ham. Kerak narsani tashlab chiqay. Uyda balo bor. 11ta tosh olaymi ozgina? Menda hokkan daraxt to'la uyda. Daraxt ko'p, peshgan yoqmoqqa. Kum topsang, daraxt topguncha. Kumni qo'y. Ol qo'ydi. Qayerga ketyapti bu qo'y? Mana bu yerda ko'mir, boyagi ko'mirlar qolib ketgan. Shular kerak. Ha? Peshga yonmayapti. Bitta jum bor, короче, 9ta jum kerak. Ana u jum kiradigan bilan olsang ko'proq ikkitadan berardi. Yonmayapti. Temir kerak unga. Yana bitta qo'y topsang, bitta odamga karovat paydo bo'lardi. Yo, what the bitta temir ko'rmadingmi? Qanaqa temir? Temir topdingmi? Qancha? 5ta. Qanaqasiga 5ta topasan? Mana yana ko'mir. Bolalar yana ko'p qo'y. Aniq 5 tami? Yo, aldayapsanmi? Bu yer tupik ekan, o'sha yoqdan oxiri tupik. Tupik, tupik, putik. Obbo, tushib ketdim, fakel shaxtaga qo'yib keldim. Tupik, tupik degan ekan qadimda birov o'ti. Yo'q, bir tashida. Nima qilding? Muz qo'yib chiqdingmi uyga? Yo'q. Putik, putik, putik. Ko'mir koni topdim. Ko'mir konini topdim. Dahuya ko'mir topdim. Yo'q, vata rahmat. Kerakmi? Ko'mir konini topdim. Ko'mirlarni adushi topdim. Qara, gravel sindiraman. Shaxta kuladi. Obbo, qoch, shaxta kuladi. Qoch, shaxta yiqilyapti. Vo! Ha, fakir olib kelinglar, qorong'ida. Qanisilar, ey? Qanisilar, Java, Kevin. Bo'l, ko'rdim sizlarni. Mana zo'rg'a topib chiqdim. Maslahatim tushib yurma. O'lib ketasan. Lava bor. Katta. To'g'riroqda lava bor. Bitta ham temir topmadim. Shuncha qilyapman, ko'mirlarning orqasida bo'lardi, ko'mir olyapman. Yo'q.